UzReport телеканала Bitmas xazina ko'rsatuvi doirasida millionlab kitobxonlar uchun maxsus aksiya e'lon qiladi. Ushbu aksiyada ishtirok etishni istasangiz, o'zingizdagi kitob javoningiz va undagi bor kitoblarni telefonda video tasvirga olib, Telegramdagi sahifamizga yuboring hamda ko'rsatuvimiz mehmoni bo'lish imkoniyatini qo'lga kiriting. Eng qiziqarli va mazmunli suhbatdoshlarni yil oxirida maxsus sovg'alar kutmoqda. Mening kitob javonim aksiyasida faol ishtirok eting va xalqimizning ma'naviy tafakkurini boyitishga o'z hissangizni qo'shing.